Qo'shinlarning jangovar shaylik darajasini takomillashtirish, har qanday vaziyatlarda yuklatilgan vazifalarni tezkor va samarali bajarish qobiliyatiga ega harbiy xizmatchilarni tayyorlash masalalariga bugungi kunda alohida e'tibor qaratilmoqda. Mudofaa vazirligi Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazining Saridala o'quv bazasi ana shu maqsadlarga xizmat qiladi. Hozirgi lavhamizda butunlay zamonaviy ko'rinish kasb etgan o'quv bazasi hamda sohadagi yangilik xususida hikoya qilinadi. Qisqa vaqt ichida kapital ta'mirlanib, qayta rekonstruksiya qilingan Mudofaa vazirligi Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazining Saridala o'quv bazasi o'zining mazmun mohiyatiga ko'ra sohadagi islohotlarning uzviy davomi sanaladi. Qurolli kuchlarimiz oliy bosh qo'mondoni tomonidan belgilab berilgan ustuvor vazifalarga asosan milliy armiyamizni jangovar salohiyatini oshirishga yo'naltirilgan alohida dastur bugun amaliyotga tatbiq etilgan. Unga ko'ra, navbatdagi bosqichda har bir bo'linmaning jangovar shayligini hamda xizmat samaradorligini oshirish uchun chekka hududlarda ham qulay sharoitlar yaratilmoqda. Albatta, shaxsiy tarkibning dastlabki amaliy ko'nikmalarini shakllantirish uchun mazkur baza hududida sun'iy qoyaga ega bo'lgan maxsus tog' tayyorgarligi, o'quv joy hamda suvli to'siqlardan o'tish o'quv nuqtalari ham barpo etilgan. Mana shu men turgan 130 gradusdagi o'ta mashaqqatli tog' relfida o'ta aniqlik bilan harakat qilish uchun esa albatta jiddiy tayyorgarlik kerak. Markazda mavjud ushbu 3ta murakkablikdagi skalodrom ham aynan shu maqsadga xizmat qiladi. Bizlar hozir bu yerda tog' tayyor daryolardan kechib o'tish mashg'ulotini bajaryapmiz. Bu mashg'ulot bizga daryodan harakatlanish, daryodan kechib o'tishlarni osonlashtirish maqsadida bajariladi. Mashg'ulotlarda qancha qiyinchilik bo'lsa, jangovar vaziyatlarda shuncha oson bo'ladi. Tabiiy tog' sharoitida o'tkaziladigan har bir mashg'ulotlar o'g'lonlarni nazariy bilimlarini amalda sinovdan o'tkazib, har tomonlama toblaydi. E'tiborlisi o'tkazilayotgan mashqlarning real sharoit va vaziyatlarda tashkil etilishi natijasida har bir harbiy xizmatchining individual tayyorgarligi mustahkamlanadi. Ushbu o'quv bazamizda harbiy alpinizm, taktika, otish tayyorgarligi, aloqa tayyorgarligi, tibbiy tayyorgarlik va tog'da jismoniy tayyorgarlik bo'yicha intensiv ravishda qishki va yozgi o'quv kurslarida mashg'ulotlar tashkillashtiriladi. Harbiy xizmatchilarimiz o'zining tog'da harakatlanish bo'yicha boshlang'ich bilim va ko'nikmalarini yanada oshirib, takomillashtirib boradi. Namoyish etilgan ko'rgazmali mashg'ulotlar davomida yurt himoyachilari baland tog' sharoitida turli murakkab mashqlarni bajarib, yuqori jangovar tayyorgarlik va mahoratga ega ekanliklarini namoyon etishdi. Mudofaa vazirligi Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida tog' ishg'ol guruhlari uchun o'quv kursining ochilish marosimida ta'kidlanganidek, bugungi kunda milliy armiyamiz qudrati va salohiyati mustahkamlanib, vatanimiz himoyachilarining jangovar shayligi muntazam oshib borayotgani, sohada amalga oshirilayotgan islohotlarning samarasi ekanligi e'tirof etildi. Shu kuni bir guruh ilg'or harbiy xizmatchilar faxriy yorliq va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandi. Chimyon tog' tayyorgarligi o'quv mashqlar markazida harbiy xizmatchilarning bilim va mahoratini oshirishga innovatsion yondashish, moddiy texnika bazasini modernizatsiya qilish masalalari ham hal etilgan. Mazkur o'quv kurslari yurt o'g'lonlarining tog' tayyorgarligi bo'yicha amaliy ko'nikma va professional mahoratini yuksaltirishga xizmat qiladi. Qo'shinlar jangovar xizmat sharoitlarini zamonaviylashtirish barobarida harbiy xizmatchilarning jangovar tayyorgarlik tizimini yanada takomillashtirish bo'yicha tizimli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ayniqsa, o'qotar qurollardan foydalanishning yangi va eng samarali usul va uslublari amaliyotga joriy etilmoqda. Chirchiq dala o'quv maydonida o'tkazilgan ko'rgazmali mashqlarda qurollarni tezkor almashtirish va otish nuqtalarini o'zgartirgan holda turli uzoqlikdagi nishonlarni yakson qilish usullari namoyish etildi. Bu kabi mashqlar harbiy xizmatchilarni noqulay sharoitda tez va to'g'ri qaror qabul qilish, ikki qo'lda ham otish texnikasini shakllantirish, qolaversa, xalqaro armiya o'yinlariga tayyorlash uchun xizmat qilishi bilan ham ahamiyatli.